Assalomu alaykum. Bugungi videomizga 3 ta bo'lib ulanamiz. Hozir buni to'g'irlab olay. Gapiringlar, nima deysizlar? Salom do'stlar. Mana biza yana video olamiz. Ha, 3 ta bo'lib olamiz. Kecha bir kishi edi. 2 kishi edi. Kecha 2 kishi edi. Hatto gapirma. To'xtanglar, izlab yuribmiz. 3 kishi jo'ralar. Urush qilma urush, qilma. Qochyapman urib. Bironta ovqatlaring yo'qmi? Yo'q, inonam shuni qidiryapman. Menga kim u ana shu? Ambaqkida ovqatim kamda, ovqatim kam. Baxtga ovqat bor ekan. Be menga bitta ovqat. Yo'q. O'zim bittadan topib beraman. Menga ovqat topib beringlar, o'laman, o'laman. O'zim top sanikcha. Sanikchon tez-tez bu. 3 ta mana bir kishi. Be, ana shuni menga be. Qoladi. Ha. Be, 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 be. Yasashgan esa top. Be. Ha, iloj. Bu urug'i-ku, urug'ini yeb bo'ladimi? Yeksang yeb bo'ladi. Asadbek baxtki. Hech nima yo'q. Biza, yo'q, biza yonimizga kelib videoga tushsan man baxtki. Mana 3 2 ketdi. Men topdim men. Ketdik. Men ikkinchi qishloqqa boraylik, ikkinchi qishloq. Bo'ldi. Men 3 ta jonim bor. U atqaman senga. Ha, menga. O, o'ldir. Uringlar. Men ham qo'nim 3 ta. Men cho'chqani yeyveraman, menga po'xi. Men qani? Kimdir men bergan namusini qo'yib olibdi, qo'ydi jonimni. Ha. Endi o bu kirvat. Menga ovqat bitta bilan bo'lmaydi-ku. Uyga kiringlar, fakkellar bilan ana bu qishloqqa yashaymiz. Bo'lmasa zombilar iynamizni ko'rsatadi. Ko'rsatadi. Ketdi. Hamma fakkel yig'ib kelsin har bitta uyda. To'xtanglar. Davay, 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 davay. Mol bor ekan. Men bu uyga bitta fakkel bor. Men qo'nim och. Bo'ldi, ana bu uyga kiringlar hamma, katta uyga baqinglar mana. Baqki, qanchalar? Ash Yunus baqki sana. Ana bu uyga kiramiz. Qani edi? Mana. Fakkel qo'ydim. Buraya qo'yish kerak. Mana. Ki. Ana shu yoqqa bir kungi kunimizni o'tkazamiz. Men bu yerga qo'y fakkelni. Qoch, qoch, qoch. Fakkelni yonidan qoch. Ana bu o'tga qo'y, ana bu. Bitta fakkel turgan joyga bor-ku o'sha yoqqa. Yana bo'linglar. Menga bittasini olay. Menga ovqat beringlar bitta. Men hozir ovqat olib kelaman, bittani. Fakkelni ovqat olib kelaman. Yo'q, mayli, qo'y. Senga ovqat qo'y. Ber, tashla bizga ham. O'zing hamma menga qarasin-da, ikkovlaring ikki tomonga turib menga qaranglar. Ikkoving ikki tomonga tur, yorug' joyga tur. Yorug' joyga. Ha, bo'l, menga qara ikkoving. Ikkovsi ham nima yo'q deyapsan? Urma, o'zi jonim kam. Urma, o'laman. O'laman. Asadbek, urma. O'laman, o'laman. Bo'ldi, mana shu videomizga putingish, hamma o'ynasin, sakrab o'ynasin. Putingish, sakranglar hammalaring. Putingish, putingish, tigidigish, utigish, utigish, tigidish, tigidish. Ha, xullas tashqariga chiqamiz. Fakkellar bor. Urma, urma, uraman. 3 ta jonim qoldi. Ha, qapqoram qoldi. Ya, bitta fakkel. Meni urmang. Fakkel. Urmanglar meni, eshikni ochay. 3 ta fakkel bor edi, qarab tur. 3 ta jonim bor, urmanglar meni. Fakkel qani? Lak buni bo'linglar. Fakkellar. Chiqmasin, qizartirib bosinglar. Yunus, baqinglar. Yunus fakkellar. Bu ittalab bormi? Yo'q menga fakkel. Mana ham bittasi. O fakkellar. Baxtki, arqamdan ki. Uxti, kimdir men. Men urmanglar, ikkita skelet bor, skelet. Ochmanglar eshikni. 2 ta jonim qoldi. 2 ta jonim qoldi. Asadbek, sen nechta joning bor? Ha. 1.5 ta ketgan. Sankicha Yunus? To'la.